psixotiplar deyapti. Judayam bezovtalikka moyil. Deyapti, o'zi ichki o'ziga o'zi qarama-qarshi konfliktlar ko'p. Doim ichida nima bor? Konflikt ko'p. Bular psixologiyada chuqurroq bular ham o'rganilgan va bularni aytadiki, juda ko'p analiz qilishga moyil. Eng qiziq joyi negativ vaziyatni analiz qilishga moyil deb aytishadi. Mana qaranglar, siz bilan yoqimsiz holat bo'lsa, shuni miyangizni aylantirasiz, to'g'rimi? Bormi? Nechun to'xtaluvchi? Masalan, nima bunaqa qilmadim, bunaqa qilsam bo'ladi. Bular juda ko'p aylantiraveradi, doim qo'rquv, noaniqlikka nisbatan. Shuning uchun bular tavakkal qilmaydi. Yaxshi bilib olinglar. Chunki bo'lmasachi, o'xshamasachi. Masalan, sen qobiliyating bor, chiq, gapir desa, ustimdan kulsachi. Eplolmasamchi, bilmay qolsamchi, yoki gapira olmasamchi. Har doim bularda negativ qo'rquv va tavakkal qilish yo'q. Kimga tanish shu holat? Lekin hozirgi davrga kelsa, уже bor. Unga nisbatan qarshi chiqishim. Manda oldin ko'p edi shu narsa. Xo'p, hozirchi? Bular ko'pincha deyapti. Qanaqa bo'ladi? Doim ichida bezovtalik, xavotir, boyaga aytgandek chaynalish, chaynalish ko'p bo'ladi va doim bular shubhaga va podozrительный deydi, nima deydi? Hammadan gumon qilishga moyil bo'ladi. Hammadan. Albatta bular ham qayerdan paydo bo'ladi desa, meros. Ota-onadan meros. Ularni tarbiya qilgan insonlardan meros. Chunki esinglarda bo'lsa, biz aytganmiz, xulq-atvor, ota-onaning xulq-atvori va ota-onani travmalari ham farzandlarga meros bo'lib o'tadi. Bu genetika emas. Bilib olinglar. Yo'q. Bu shunchaki ko'chirish. Bola bilasizlar, tug'ilganida как gubka bo'ladi. Hamma narsa nima qiladi? Shumol uradi. Ota-ona o'zini qanaqa tutsa, bola shuni analizsiz, kritikasiz o'ziga qabul qilaveradi. Chunki bolada hali kritika мышление deydi. Kritiskiy мышление, ya'ni tanqidiy mantiqiy fikrlash shakllanmagan. Shuning uchun ular nima ko'rayotgan, nima eshitayotgan, nima his qilayotgan bo'lsa, shunda o'ziga qabul qilib olaveradi. Mana shu meros. Eng qizig'i 7 yoshgacha mana shu xulq-atvor shakllanib bo'ladi baza bo'lib. Ana toshga yozasiz-ku, xuddi shunaqa. O'chmaydi bu keyin. Mana hozir siz olayotgan bilimlar toshga yozilmayapti, kesaga yozilyapti. Nomnoqsiz uvalanib ketadi. Toshdagi esa har doim turadi. Shuni hisobiga deyiladi, umringni oxirigacha o'qiysan. Tushuntira oldimmi? Chunki o'qib to'xtasangiz, boya kesaga yoziladi-ku, saldan keyin yomg'ir yog'ishi mumkin, jala qo'yishi mumkin. Yoki tushib ketadi, nima bo'ladi? Uvalanib, bilimingiz yo'qqa chiqib ketaveradi. Uni faqat o'qib yengilaverasiz. Hattoki bitta kitobni bir marta o'qidingiz, ozgina vaqtdan keyin boshqatda o'qisangiz nima bo'ladida? Yana yangicha tushunyapsiz, yana yangi ma'lumot olasiz. Xuddi shunaqa. Lekin mana bu 7 yoshgacha yozilgani nima qilsangiz ham o'chmaydi. Faqat biz ustiga bilim berib, yoki o'sha terapiyaga borib, amallab buni to'g'rilaymiz. Shuning uchun ham terapiya длительный protsess. Mana ruscha qo'shyapman. Buni tushunyapmiz, uzoq muddatli jarayon. Nimaga? Chunki u toshni bitta ikkitada siz to'g'rilab o'chira olmaysiz. O'sha uzoq muddat ishlaganingizgina buni siz yo'naltirishingiz mumkin. Bilib olinglar, xulq-atvorni to'g'rilasa bo'ladi. Uni o'zgartirsa bo'ladi. So'zlar orqali. Faqat bu uchun o'sha insonni o'zi xohlash kerak. Deylik, sizga turmush o'rtog'ingizga xulq-atvor yoqmayapti. Siz buni o'zgartira olmaysiz.
Uni faqat o'zi o'zgartirish. Uni faqat o'zi o'zgartirishi mumkin. Endi aytishingiz mumkin, endi u o'zgarmaydi, men uni o'zgartira olmayman, men chidab yashashga majburmanmi deyishingiz mumkin. Yo'q, majbur emassiz. Buni ham yo'li bor. Demak, sizga uni qandaydir xulq-atvor ta'sir qilayotgan bo'lsa, sizda ham shunga mosi bor-da. Siz o'zingiznikini to'g'rilaganingizda, u sizga yoqmaydigan munosabat qila olmaydi. Ana shu ta'sir qilmaydi. Shuning uchun ham biz aytamizki, sen birovni kelib bizga olib kelma, sen o'zingni holatingni ayt. Biz shu bilan ishlaymiz. Psixologlar bilib olinglar. Siz o'zingizni holatingizni to'g'rilashingiz kerak. Shunda atrof sizga o'zgaradi. Olamni o'zgartirmoqchi bo'lsang, o'zingni o'zgartir deyiladi. Xo'p. Endi mana qaranglar. Qachon yana ko'proq bu holat yuzaga kelib chiqadi desa, aytayotdiki, bu yerda ko'proq bola kuchli talablarga duch kelganida, ya'ni ota-ona juda ko'p talab qilganida va noaniq bo'lgan atrof muhit. Qanaqa desa, boladan bir paytning o'zida matematikani yaxshi o'qib, ingliz zo'r o'zlashtir, sport bilan shug'ullan, uylanishiga qarash, tarbiyali bo'l, yana va hokazo ko'p narsani talab qilinadi, to'g'rimi? Bolani kuchi, energiyasi bu narsaga yetmasligi mumkin. O'sha paytda bola o'ziga bo'lgan bahosi tushib, meni qo'limdan kelmaydi bu deb nima deydi? Xavotirga tushishni boshlaydi. Eplolmasamchi, qilolmasamchi, ota-onamning ishonchini oqlolmasamchi, yoki yana kimdirlar meni tan olishmasachi va hokazo. Shuni hisobiga bolada bezovtalik nima bo'lar ekan? Ko'payadi. Xo'p, endi bezovta odamni, shaxsni qanday tanish mumkin? Birinchisi, doim bezovtalikka moyillik juda ko'p bo'ladi. Arzimagan vaziyat, yo'q narsa uchun yoki o'zi o'ylab topgan narsa uchun doim nima bo'ladi? Bezovta bo'ladi. Ba'zan shunaqa bor, ayollarda ham ko'p kuzatiladi bu narsa. O'zlari o'ylab topib, o'zi ishonib, bunga yana o'zlari bezovta bo'ladi yoki xavotirga tushadi. Va ularda yomon narsani kutuvga moyilligi bor. Yaxshi narsa emas-da, aynan yomon narsa. Hattoki bunga sabab bo'lmasa ham.